Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Assalomu alaykum, hurmatli Samarqand ahli. Yoshlar festivali doirasida viloyatning iqtidorli yoshlari hamda tuman va shahar hokimlari ishtirokida Zakovat bilimdonlar intellektual o'yini tashkil etildi. Unda Samarqand viloyatining tuman va shaharlar hokimlari ham ishtirok etib, bilimdon yoshlar qatorida murakkab savollarning javobini topishga harakat qilib, o'z bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Uchar gilamda tasvirlangan Alovuddin va Malika Budur suratidan foydalanishgan. Diqqat savol. Bu reklama e'loni orqali ular qanday xizmat turini taklif qilishgan? Vaqt ketdi. Ya'ni to'yimlik masalasi. Bu gilam yuvish. Gilam yuvish javobini qabul qilamiz. 20 yildan ortiq vaqt davomida aql janglari maydoni bo'lib kelayotgan Zakovat o'yinini yanada rivojlantirish, shuningdek, davlatimiz rahbarining Zakovat intellektual o'yinini aholi o'rtasida ommaviy ma'rifiy harakatga aylantirish va boshqa intellektual o'yinlarni rivojlantirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorning ijrosini ta'minlash maqsadida bu galgi o'yin Samarqandning bahavo joylaridan biri Konigil turizm qishlog'ida bo'lib o'tdi. Bu turnirni o'tkazishdan asosiy maqsad har bir tuman hokimliklarida va tumanlarda Zakovat o'yinini rivojlantirish va shu orqali barcha yoshlarni bilim saviyalariga yuksaltirish iborati. Mana shu ishtirok etgan har bir ishtirokchilar o'z bilimini, salohiyatini har tomonlama qanchalik muhim rolga ega ekanligini va tumanida bo'layotgan hodisalarda o'zining qorali paysasini ko'rsatishmoqda. Aslida bu kabi o'yinlar yoshlarning aql zakovatini oshirish, bilimni sinovdan o'tkazish, qiziqishlarini kengaytirishga xizmat qilishi bilan ham alohida ahamiyatga ega bo'lmoqda, dedi viloyat hokimi Erkinjon Turdimov. Zakovat intellektual o'yini, o'ylayman, har bir yoshni ko'ngliga kirib bordi. Ko'pchilikda mana shu tafakkur qilishga unday boshladi. Mana hozir komandalarimiz ham shu yutgan hayqirishlari odamga bir quvvat bag'ishlaydi. Shu narsa to'g'ri yo'lda ekanligiga bir ishonch hosil qiladi. Shuning uchun hamma shu savolni aqlda charxlasak, javobi ichida. Guruh vakillari hokimlar bilan bir davrada, ular bilan hamfikrlikda savollariga javob izlash g'oliblik uchun kurashda bor mahoratlarini ishga solishdi. Hozir birinchi turda ochig'ini aytganda sal bolalarimiz bilan bizlar mantiqiy o'ylashga nima e'tibor berdik-da, mana ikkita savolga ochig'ini aytganda bir aniq javob berdi deb o'ylayman. Endi keyingi turlarda yaxshi ochilamiz, biz bir yaxshi tayyorgal ko'rib kelganmiz. Albatta, bugun g'olib bo'lamiz degan umiddaman. Nurobodda nur kelgan, shuning uchun nurlini biz isbotlab beramiz hammamiz bugun, xudo xolasa. Zakovat o'yini o'z yoshlarini birlashtiradigan aqliy zakovatni rivojlantiradigan o'yin hisoblanadi. Bu hayajonli boshlandi, hammamizni boshida o'zroq shoshirib qo'ydi. Savollar ko'pchiligi yoshga doir ekan, bog'langan ekan. Asosan yoshlarga moslashtirilgan savollar endi to'g'ri topdik degan umiddamiz. O'yinda yakuniy savolni viloyat hokimi o'qib eshittirdi. Diqqat savol. Mavlona Jaloliddin Rumiyning yozishicha u bor joyda hamma narsa ortga chekinadi. U hech kimga muhtoj emas. Bir bora yuz ko'rsatsa, kunduz uning nuri qarshisida zulmatda qolgan bo'lar edi. Uni aralab tashlansa, ham alovdan oltindek kulib turaveradi, deydi Mavlona. Diqqat savol. Mavlona Rumiy hazratlari nima haqida yozganlar bu fikrni? O'ylash uchun vaqt ketdi. Javob ham eshitamiz, qara. Endi boya javobini ham aytib qo'yaverdim, aqlni charxlasanglar dedim, javobi aql. Turnir natijasiga ko'ra 1-o'rinni Payariq tumani, 2-o'rinni Narpay va 3-o'rinni Ishtixon tumani jamoasi qo'lga kiritdi. Bugungi o'yin yaxshi kechdi. Xuddi shu jamoamiz bilan kecha ham mahallalar o'rtasidagi turnirda 10 mingtaga yaqin mahallalar qatnashgan turnirda respublika bosqichida, final bosqichida xuddi shu jamoam bilan 3-o'rinni qo'lga kiritdik va bugun esa Samarqand viloyatida 14 ta tuman va 2 ta shahar, jami 16 ta jamoa qatnashgan turnirda faxrli 1-o'rinni qo'lga kiritdik. O'yin yaxshi bo'ldi. Savollar ham qiyini ham bor, o'rtachasi ham bor, osoni ham bor. Ularga maksimal javob berishga harakat qildik.
Zakovat intellektual o'yini g'oliblariga kitoblar to'plami va sovg'alar topshirildi. Yakunda bu kabi o'yinlarni yanada ko'proq o'tkazish, uning ishtirokchilari qamrovini yanada oshirish borasida ishlarni jadallashtirish zarurligi bildirildi.